Xabaringiz bor, Jizzaxda uyushmagan yoshlar o'rtasida Davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi boshlig'i kubogi uchun sportning mini futbol turi bo'yicha musobaqalar bo'lib o'tmoqda. Hozirgi lavhamizda musobaqaning Zafarobod va Yangiobod tuman bosqichlaridan xabar beramiz. Jizzax viloyat davlat xavfsizlik xizmati boshqarmasi boshlig'i kubogi uchun navbat viloyatimizning eng chekka hududidagi Yangiobod tumaniga ham yetib keldi. Har galgidek 4 jamoa va g'oliblikni qo'lga kiritgan yoshlarimiz esa albatta viloyat bosqichi uchun bellashishadi. Yaqindagina Davlat xavfsizlik xizmati Jizzax viloyat boshqarmasi boshlig'i kubogi uchun Paxtakor, Zarbdor va Baxmal tumanlarida viloyat bosqichining final yo'llanmalarini qo'lga kiritgan jamoalar ro'yxati aniqlangan edi. Zafarobod va Yangiobod tumanlarida ham 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan uyushmagan yoshlar ishtirokida sportning mini futbol turi bo'yicha bahslar bo'ldi. O'yinlarni ko'ryapmiz, o'sha televizor orqali Paxtakorda do'stlikda bo'lgan o'yinlar ko'rdik. Juda bir tantanali, chiroyli ravishda o'tkazilibdi. Haqiqatan ham xudo xolasa biz tumanda ham ulardan kam darajada o'tkazilmadi. Finalda g'alaba qozonsak, barcha o'yinchilar bir xil deb o'ylayman. Harakat qilsak, shijoat bo'lsa, g'ayrat bo'lsa, hamma narsaning iloji bor. Dastlab 3-chi o'rin uchun bo'lgan o'yinning asosiy daqiqalarida 4-4 hisobi saqlab qolingan bo'lsa, qo'shimcha daqiqalarda ham jamoalar gol ura olishmadi va hakamlar tomonidan penaltilar seriyasi belgilandi. Har bir tumanda juda qiziqarli o'tyapti. Biz harakat qilyapmizki, chunki o'sha o'zaro tanishganimiz oqibatida ham ushbu turnirimizni saviyali o'tkazishga, aynan haqqoniy o'tkazishga, jamoalardan haqqoniy mahalladagi eng qobiliyatli sportchilarni tanlab olish imkoniga ega bo'lyapmiz. Tumanlarda qatnashgan futbolchilardan yoki tumanlarda o'tkazilgan tadbirlardan qolishmaydigan darajada o'tkazishga biz albatta sharoit yaratishga harakat qilamiz va ushbu musobaqada g'olib bo'lgan jamoamiz albatta viloyatda Yangiobod tumani sharafini munosib himoya qilib g'oliblikni qo'lga kiritadigan umiddamiz. Final o'yini esa kutilgandan ko'ra qizg'in bo'ldi. Ikkita kuchli jamoa bir-biriga qarshi olib borgan uchrashuvda Balanchaqir mahalla yoshlari bitta to'p farqi bilan 4-3 hisobida Sovvot mahalla fuqarolar yig'inini finaldagi chiqishdan mahrum etdi. Musobaqa har galgidek 4 sektor hududidan saralash o'yinlarida g'oliblikni qo'lga kiritgan mahalla jamoalari ishtirokida bo'ldi. Zafarobod tumanidan 1-chi sektor sharafini himoya qilgan Samarqand mahallasining uyushmagan yoshlari g'oliblikni qo'lga kiritgan bo'lsa, Yangiobod tumanida Balanchaqirliklar viloyat bosqichida Davlat xavfsizlik xizmati Jizzax viloyat boshqarmasi boshlig'i kubogi va 15 million so'm uchun boshqa hududlar kesimida saralangan jamoalar bilan bellashadi. Guruh bosqichida 3-ta tur o'tkazdik. O'sha uchalasi ham g'alaba qozondik. Yarim final va chorak finallarda ham g'alaba qozonib, finalda ham mana xudo xolisa g'alaba qozonib, viloyat bosqichiga yo'l oldik. Hamma mehnat katta bo'ldi. Hamma jamoa o'ziga yarasha kuchli.